Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga bir e'lonimiz bor. Xonqa tumani Qaraqash qishlog'ida Everest to'yxonasini yanında 4 sotik noturar bino sotiladi, do'stlar. Yana shu qizil здание ahamiyat qilamiz. 1,5 sotik shu здание. Bu nonxona mo'ljallangan, ichida hamma условия si bor. Hozir gundam ishlab turibdi. Va yanındagi yer o'rniga qaraysiz, 2,5 sotiki joy o'rni. Demak, shunda 2,5 sotik joy o'rni yerni o'zi va 1,5 sotik bu bino. Ikkisi 4 sotik sotiladi, do'stlar. Pastda nomerlarni qo'yamiz. Bemalol qiziqqanlar bo'lsa, telefon etaverasizlar. Shuni ham aytib o'tishimiz kerak. Bu yerda свет, gaz, suv, kerak bo'lsa Wi-Fi ham bor, asosiy kerak narsalar hammasi bor. O'zi ham markazda joylashgan, Qaraqash qishlog'ining markazida, to'yxona ham yonida. Sizlardan bir iltimos, faqat oladigan odamlar telefon etsin va shu videoni gruppalarga tarqatib qo'yinglar, поделиться qilib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.